Chiroq kalla. Chiroq kalla nima bo'lib? O'ylasa hasharganman, chaqmadingmi? Yo, men bunday debsan. Ana ko'ryapsan, raboch kimda bu? 4-0, 5-2, 3-2 nima debdi? Sizlar 4 yilda 3 marta yutib kar qilasa, biz 4 yilda 185 marta yutib rosa topdingizmi? Bir sizlar yutmay ekanligida isbot, dalil, kserokopiya qani? Hozir isbot bitta isbot ko'rsataman, sochi tikka turadi. Davay. Sochdan ketman ekan, sarg'a bo'yashim kerak. Ha. Kel baqa. Ana bu nima bu? Qog'oz? Yaxshilab qara, nima bu? Qog'oz? 15 ta Chempionlar Ligasi sizlar orzu qilgan narsamizni 15 ta olganmiz. Tushunyapsanmi? Hay, sizlar zo'rsizlar, zo'rsizlar. Zo'rmiz. Qachab yur, magazindan bitta to'p olaylik. Ana shu pul bor puling. Bir tiyin yo'q. O'zi barsachilar gadoy bo'ladi. Nima debsan? Barsachilar gadoy bo'ladi, oppa. Hay, yur qani, ko'rgaz qani, o'zing bitta to'p olaylik. Yer. Assalomu alaykum, Amillo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amillo, ikkita to'pi bormi? Bor. Realdan Barsaligidan beri. Xo'p. Nima ikkita to'p olyapsan? Tashqari chiqsang tushuntiraman. Ha. Necha pul bo'ladimi, Amillo? 100 ming. Mana. Yur, ketdik. Endi nima ikkita to'p olganing aytirsan? Ana Barsa, ha? Ha. Mana taka oyoqdagi tepisha, bosisha bu bo'ladi. Bu esa Real. Mana o'yinma qo'yaman, o'yimda bezak berib turadi, nur sochib turadi. Mana Hala Madrid. Real bu. Nima endi? Yozmasa to'p bering. Yur. Ha. Ha. 6-ya 1 shov. Eski taksiyani qo'llamasa bo'lmaydi. Baqlabdi. Ham bu Barsa edi, ha? Lamin Yamal havas qildingmi? Ha, ol, yig'lama, ol, ol. Barsa sanda nima deyman?